Qirg'iziston Respublikası referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish davrida 9-chi Surxondaryo okrug komissiyasi a'zolarining navbatchilik jadvalini tasdiqlash to'g'risida. Bu yerda grafik ishlab chiqqanmiz, vaqtini ham belgilaganmiz. Buni hozir biz tegishli tashkilotlar bilan ishlab, bu yerda mashina, ya'ni avtomashina masalasini qo'yyapmiz. Bu yerda dubirni turadi. Bu yerda navbatchilik bo'yicha shu yerda o'tirgan komissiya a'zolari shunga rioya qilishlarini so'rayman. Bu sizlarga tarqatiladi hozir. Kitobcha pul tarqatib beramiz. Shunga amal qilishlarini so'rayman. Marhamat, tasdiqlab olishingiz kerak. Rozilar. Qarshilar bildirilgan. Rahmat. Yig'ilishda kun tartibida 8 ta masala ko'rib chiqildi. Birinchi navbatda referendumni o'tkazish bo'yicha barcha komissiya a'zolarini ish vazifalari taqsimoti belgilab olindi. Shu bilan birgalikda ish jarayonlarini tashkil qilish uchun ish jadvali tasdiqlandi. Shuningdek, vazifalar taqsimotida barcha tumanlar va shahardagi uchastkalar bo'yicha ish olib borish uchun belgilangan taqsimotga ko'ra komissiya a'zolari biriktirildi. Ish hujjatlari nomenklaturasi belgilab olindi. Bir ovozdan komissiya a'zolarini ish vazifalaridan ozod qilish bo'yicha kun tartibidagi masala bo'yicha qaror qabul qilindi. Hududlarga biriktirish, xo'jalik faoliyati hamda moliyaviy ishlarni amalga oshirish uchun komissiya tarkibidan a'zolar belgilandi. Fuqarolarning elektron ro'yxatini shakllantirish bo'yicha sijobat tizimida amalga oshirish bo'yicha bir qator vazifalar belgilab olindi. Bu bo'yicha mas'ullar belgilanib, ularga ish vazifalarini mukammal tarzda amalga oshirish bo'yicha tegishli topshiriqlar belgilab berildi. Shuningdek, yig'ilish davomida a'zolar tomonidan bildirilgan barcha fikr-mulohazalar yig'ilish raisi va o'rinbosari kotibi tomonidan muhokama qilindi va tegishli qarorlar qabul qilindi.